sağ olun. Hangi yaşınızsınız? Bularni ism familiyalari tanishtirib yuraysizmi, kim bo'ladi? Ishqovat Qalqonov. Ishqovat kim? Ishqovat Qalqonov. Ishqovat. Ishqovat, ha? Qalqonov 5-yil. Qatarda boshqa mahallalarda yashaydi. O'sha to'xtash birida davolangan, keyinchalik bir oydan keyin bega ko'chirilibdi. Ko'chganiga bir hafta bo'ldi. Bir hafta bo'ldi. O'sha hafta halokatga uchradi. Traktordan ketgan chiqdi. Ha, qayerda? Paqtachi tuman. Paqtachi tuman. To'qnashganmi yo'q, yuborgan, urib ketgan. Urib ketgan. Urib ketganmi? Ha, bir Peugeot'dan o'tib, yarim kilo mashina urdi. Juda katta tezlikda kelayotgan ekan-da. Urdidagi yaqin bir to'xtadi. Shu payt bilmayman keyin nima bo'ldi. Vedi asr. Peugeot'dan siz Peugeot'dan zibradan o'tayotgan paytingizda zibradan chiqib kesib o'tib kirdi. O'rtalarga. Yo'q, videolari bor. Mana bunday o'tib bo'lgan. Bir 2 metr joy qo'ygan o'rtangi bordyurga borishga, o'rtangi semetga borishga. 1.5 metr joy qo'ygan. Juda katta tezlikda kelgan, bu yoqqa o'zi qaraganlarni ham ko'rilgan videoda bor-da. Tashlab beradi. Videolari bor. Bor videolar, bor tashlab beradi agar aytsangiz. Ali, televizorda ko'rsatgan bir uchib ketgan odamsizmi? Yo, televizorda ko'rsatgan yo'q bu kishi. Tashlamadi, haligacha chiqib Bu qaysi vaqtda bo'lgan, qaysi chisla? 5-fevral kuni. 5-fevral 2021-yilda. 10-da. Aha. 10-da nechida? 10-da. 10-da kunduzgimi yoki kechgimi? Kunduzgi. Aha. Ha, endi hozir mana bizni effektorshka o'zingizlar murojaatdan chaqirdinglar. Bundan maqsadingiz nima bizni chaqirishdan? Bu hozir juda katta operatsiya bo'lishi kerak-da, 9-ta joyini nima qilish kerak? Bizlarni nimamiz yetmayapti, ichiga qo'yadigan nimalari gapu kerak ekan-da. Ho'p. O'shanga bor pulimizni bolalar mayda-chuyda qilib, yaqda davolatdik. Bir 40 milliondan ketdi bolalarni topgan tutgani, shu yaqdan qarz-parz qildik-da. Endi hozir katta operatsiyaga nima yo'q-da, bizlar pulimizni pul yo'q. Maqsad nima? O'sha jinoyatchini ushlab kelish kerak. Shuni jinoyatchi yo'ldan berishini talab qilyapmiz. Yo'ldan bermayman. Shitib ketdi tamom. Jinoyatchi qayerda o'zi? Buxorolik ekan. Buxorolik. Bir chaqirib, nimasidan dan xodimlari, ishchilar shug'ullanayotganmi? Tergovda, tergovda. Paxtachi tuman ichki ishlar bo'limida Mirzoq degan bolada ba'zi sutka o'tkazibdi. Samarqand viloyatimi? Samarqand viloyati. Qaysi tuman ichki ishlar bo'limi? Paxtachi tuman. Paxtachi tumanining ichki ishlar bo'limida. Bo'limida kim familiyasini? Mirzoq familiyasini. Kimda? Mirzoqda. Tergovchini ismlari Mirzoq. Ha, Mirzoq. Ha, familiyalarini bilmaysiz. Bu kishi qidiruv bo'limidami yoki qanaqadanmi? Qidiruv bo'limida emas, shunaqada, shu tergov bo'limida. Tergov bo'limida. Mana endi hozir ommaviy axborotdan mana narsalar biz ham iltimos qilamiz, mana shifokorlardan ham turishibdi, ularga ham ming rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Behisob Mana kirib kelishimizdan bular sizlarni sharoitda boshqani ancha-muncha ma'lumot berdilar. Lekin mana kirib kelishimizdan ancha mana Samarqand viloyati mana traumatologiya bo'limi haqiqatdan vijdonan ishlatilgan. Inshaalloh. Xodimlari, sizlarga o'xshagan shifokorlarni ko'rdik. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Ma'lumotli axborotdan butun O'zbekiston qolaversa butun yer yuzidan mana shu sizlarni ko'rib kuzatib turganlardan so'raymanki, Alloh yo'lida mana shu o'zini hammamiz otamiz bor, onamiz bor, boshimizga tushganimiz hammamizni ko'z ko'radiganday shulardan nimasini mana shu otaxonni mana ko'rib turgan otaxonni ozgina bo'lsa ham sizlardan iltimos qilib so'raymizki mana shularingiz endi hozir operatsiyaga keladi u operatsiyaga oyoqlariga shu operatsiyaga kerak bo'lgan mablag' hozir munguncha yetishmayotganligi tufayli biz o'zimizni organizmimizni
organizatsiyamizning nomimizdan, jamoamizning nomidan ham ozmuncha yordam qilib beramiz, xudo xolisa. Sizlardan ham iltimos qilamizki, bizni sog'lig'imizga sherik bo'lib, mana shu otaxonni qo'llab-quvvatlashga birgalikda yordam bersak, ajab emas. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa bu dunyoda bo'lsa, yergi dunyoda Alloh o'zi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam shafaat qilsalar ajab emas. Hozir endi bir hafta bo'ldi. Endi operatsiyaga tayyorgarlik bo'lyapti. Bu yerda bilasizmi, kishida juda og'ir travma bo'lgan. Bu yerda qo'l singan mana. Ikkala qo'llari. Bu yerda tas chanoq suyaklari singan. Bu yerda keyin son suyagi singan. Bu yerda boldir suyagi singan. Endi bu yerda mana deformatsiya o'tiribdi. Bu yerda ham o'ziga o'pkani yurakni latiyishi bo'lgan. Hozir shu bo'yicha hozir kishi davolanadi. Yurak bo'yicha. Yurak o'pka bo'yicha o'pka haliga grudnoy xirurglarimiz ko'rdi. Bu yerda o'zgina gematoma bor, o'sha surilishi kerak deyapti. Hozir kardiolog nimalarni olyaptilar. Endi operatsiyaga hozir tayyorgarlik ketyapti operatsiyaga. Endi bu yerda qo'yiladigan o'sha temirlarimiz bor. Uni firmadan olib kelishadi. Etap bilan ketadi-da, bitta qo'li, ikkinchi qo'li, oyog'i, tazi, keyin shunday ketadi. Mana shunga tayyorgarlik bo'lyapti hozircha. Dardim kelgan, Alloh o'zi shifosini bersin. Ana shu bularni uyg'organ, ana qilgan odamni qanaqa qilib bog'lansak bo'ladi? Yordamga chiqib yozgan. Yo'qoldiga chiqaman. Olib tashlayman. O'shilar bilan. Endi bu kishilar telefonlari bo'lsa kerak. Bularga gaplashib ketgan, biz men ko'rmadim. Moshina qanaqa bo'lgan bo'lsin? Jendra. Ular taksis bo'lganlar. Ya'ni o'tkazgan edi. Buxoradan qatnab Toshkentga birjasi bor ekan, shunda ishlaygan. Ha, u yigit. Ha, yigit Toshkentga. Katta kishimi? Yo'q, 88-yilda bo'lasiz. Alloh xoldi. Senga mana ismi, familiyasini, shoqirdi, adresini aytib yuborasizmi? Shu nimadan keldi? Apparat agentligidan. Kim bu kişi? Kayınsengilim. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Apacan yaşlı mısınız? Sağolun izi yaşlığına çerçevesinden. Rahmet Allah'a şükür. Bu Halil, bu Amerika'nın Uru Vargan Afta Kalabuk Yetki Üçleşke şu Yigit'li isim familyalarını bilir miyiz? İsimleri değil mi? Üstelimize gerek ismi. Tolkun Bik. Telefon numaralarını içi. Xo'p. 324. Ismlaringiz To'lqinjon. Ha, o'zi Buxorodan ekan, Toshkentda yashaydi. Ha, Buxoroda. O'zi Buxorolik, Toshkentda yashaydi. Toshkentda qayerda yashar ekanlar? Yordam qiling. Xo'p, rahmat. Bu kishimiz avtomashinasida urib yuborgan To'lqinjon mana telefon qilyapmiz. Telefonimizga javob bermayaptilar. Yana harakat qilib ko'ramiz. Chunki o'zlar Buxorodan Toshkentda turarkanda, endi bunga ham oydinlik kirgizamiz, qani ko'ramiz. Gaplarni olib beramiz. Agar ehtiyot bog'lanish imkoniyati bo'lsa, mana sizlarning nazaringizda mana telefon qilib ko'ryapman. Gaplashib ko'rish imkoniyati bormi-ki, yo'qmi-ki? Javob bersalar bo'ldi. Ya bula javob bermiş, berishmadimi ki? Endi xudo xolaysa biz yana harakat qilamiz, ikkinchi tomon ular bilan gaplashishga, osha qilishga, qanaqa nima sabab? Alo. Assalomu alaykum. To'lqinjon aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamasdan? Yaxshiman, sog'. Ha, rahmat Allohga shukr. Efekt uz.uz'dan edik. Jurnalist Nasriddinov bo'lar. Men siz Alo. Siz To'lqinjon aka, siz o'zingizmi?
To'lqinchiniki siz mana Samarqandda Paxtachi tumanida bir akani urib olgan ekansiz mashinada avtohalokat uni urib olganmisiz men bilmayman nima bo'lgan qanday bo'lgan. Ha, o'sha ish nima bo'lgan, qanday bo'lgan shuni aytib bera olmaysizmi aka? Men jurnalist Nasriddinov bo'laman, Rahmatulloh Hoja. Yo, advokat bizga keragi yo'q. Biz sizni bo'lgan voqeani prosta sizni og'zingizdan eshitmoqchi xolos, yo advokat urib yuborganman. Yo, aka, vaqtim yo'q edi, kechirasiz. Yo, ishdan 1-2 minut vaqtingizni ajrata olmaysizmi? Otangiz qatori odam balisida ekanlar. Aka, vaqtim yo'q edi. Vaqtingiz yo'qmidi? Mana birovning hayotiga qarab turib. Nima deysiz? Vaqtim bo'lganda kechirib boraman, aka. Vaqtingiz bo'lganda, bo'pti, xo'p. Bola yaxshimi? Bu kishi yo prezident qilyaptimi? Men uni bilmayman-u, lekin xuddi advokatlarni peshlayaptilar, biz bilmaymiz. Biz ham advokatlarni urib yormagan bo'lsa kerak sizga. Yo, noto'g'rimi? O'zi urib yorgan, ha? Ha, bir o'zi bo'lgan, advokat bo'lmaganmi? Ha, advokat yo'q ekan. Uni ham yana kuzatib ko'ramiz, yana gaplashib ham ko'ramiz. Xudo xolisi sizdan mana shu o'zimiz obunachimizdan boshqamizdan kuzatib turganlardan shu ehson tariqasida yig'ishib yig'ishib, keyin ularni olib qonun oldida javob berilishini qonunga adolatli nima deydi hali qonun qonun doirasidan chiqmagan holatda o'sha qanaqa yordam kerak bo'lsa qilib beramiz xudo xohlasa. Rahmat, baraka topingizlar, sog'ingizlar, umringiz uzoq bo'lsin, martabalaringiz ulug' bo'lsin. Katta rahmat hammalaringizga. Hech kim kechar bo'lmasin. 40 kundan beri shunday yurtimizdan sinib-pansirib yurtimiz tinchligimizni yo'qotdimiz. Qizim o'qiydi, universitetni tugatyapti. Vaqti borida chiqib 500 ming, 200 ming ishlab kelib qizimga yo'l puli qilib berayotgandi otasi. Hozir u ham meni chaqirib qo'ysa shu otasi bilan anosi bor o'yicha 4 farda yiqilib o'tirdi. Qizim ham diplomini olish kerak edi. Rahmat sizlarga so'rab kelganlaringiz uchun rahmat. Hammalaringizga rahmat. Bizni order bilan, order bilan. Ha, order bilan. Order bilan. Lekin hozir hammasi davlat tomonidan berilyapti. Endi hozir bu kishini asosiy nimasi o'sha operatsiyaga kelib, o'sha jarayonga kelyapmiz. Etap bilan dedim, oldin bitta, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi, bir beshta, to'rtta operatsiya o'tkazamiz o'sha. Etap bilan qilamiz, ahvoliga qarab. Bu yerda qovurg'alar sinib, qovurg'alar, qon qovurg'alar sinib, qarang, deformatsiya bo'lib qolgan. Bu ko'krakka berdi. Bu yerda ham yurak joylashgan. Yurakda ham bedalar tiyish bo'lganda, tushundingizmi? Endi buni aytib o'tirish nimasi yo'q. Endi asosiy nimalar hozir mana shu yerda shunga bo'layapti. Anesteziologlarimiz ko'rdi. Endi biron haftaning ichida bu ishlarni уже boshlab yuborsa kerak. Xudo xolasa. Operatsiya qayerda bo'ladi? Dushanba kuni dedi. Shu yerda bo'ladi. Operatsiya Samarqandda bo'ladi. Shu bo'ladi, shu yerda. Shu bo'ladi. Endi bu kishi bizga o'sha ko'chirib kelingandan keyin bu kishiga hozir bu yerda yotishi order bilan. Ha, order. Order bilan. Order endi mana to'lovlar, balansan to'lovlar nimalari, dori-darmonlar nimalari, endi balansada bor dori-darmonlar tekinga berilyapti. Bu kishi haqida informatsiya misol uchun glavvrachimiz, zam glavvrachimiz, bo'lim boshlig'i, men bu yerda endi hozir vrachman, palatni vrachman, lekin hamma bu kishi haqida informatsiya bilamiz. Bu kishi qanday ahvolda hozir, nima, hammasini bilamiz. Endi hozir bu kishi mana shu yurak o'pkada, mana bu yerda yurakda lat olgani uchun hozir kardiologlar nimalar tomonidan dori darmonlarni olyapti. Hozir shu agar bizga ular qayta-qayta ko'rib, agar bizga ruxsat beriladigan bo'lsa operatsiyaga, keyin biz endi boya aytganimdek oldindan keyin operatsiyalar o'tkazadi. Xudo xolasa. Yana mana hozir yana qaytadan o'zlarini operatsiya bo'lgandan keyin o'zlarini holatlariga kelib turib ketishlariga kafolat bor. Inshaalloh, inshaalloh. Agar mana bu etap bilan qilib haliga qilsak, bu yerda endi juda ko'p joylar singan. Bu yerda ham charoq suyaklari, qovurg'alar, tashlanmasi singan. Mana qo'llari singan, deformatsiya, mana deformatsiya deb. Mana oyoqlarda gips qo'yganmiz, hozir bu yerda endi ushlab turibmiz buni. Bu yerda singan, son singan, chanoq singan. Yo'q, bittasi. Bu yerda son singan, bu yerda gol singan, bu yerda chanoqlar singan. Endi qancha muddat talab qilinadi shu
Amerika turib ketishdi. Endi bilasizmi, bu yerda kasallik ahvoli hisobga olinadi. Ammo tekshirishlar qayta-qayta o'tkazilib, ahvoli o'shanga operatsiyaga ko'tarilsa, operatsiya nima bo'lsa, o'shanda biz operatsiya qilib beramiz. Ya'ni operatsiyani qilganda ham bizga temirlar, jihozlar kerak. Eng zamonaviy jihozlar hozir mana shu aytilgan o'shani o'sha firmasiga pulini o'tkazsalar, o'sha bizga beradi. Bu necha kunlik xizmat deydi? Men uni bilmayman, uni firma o'zi. 15 million deyapti. Hamma uchtasini? Ha. 5 million. Uchtasini 15 million deyapti. Uchta o'sha qilmat temir. Aha. Bu yerga qo'yiladigani, bu yerga qo'yiladigani. Suyak o'rilasi qo'yiladi-da. Ichiga. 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 Endi uni bios deymiz, temir o'zi maxsus. Şu razmenlerini birleşendi, uşağını koyup, o temir suya bitkinçe suya vazifanı bacarıp duradı. Benim ona kollarına hareketleri, benim ona kıla uğradı. 8-10 günden ki hareketlerini uşağına. Bizde yakışı numaralar. Şuna yine hazır, bana şu dikinlerini tüketsene bu kişi, uşağını numakıp durup bize. Şimdi şu davalar canayanda uşağı cihazlarını yam, aytıp, informatsiya berilganda. Ha. Informatsiya berildi. Bu aniki o'zlari necha yoshdami? 66 yoshda, 55-yil. 55-yil 66 yoshga kirgan. Lekin ancha tetik bo'lib, hayotga juda ham ishtiyoqmand odam. U agar shu hozir oyoqlarini qilib bersangiz turib yurib ketaman degan niyatlari ham bor. Yo'q. Nima kasal bo'lmagan oldim, yotmagan. Shu mana keyin o'zi temir yo'lda musafir bo'lib ishlagan, keyin mana qurilish sohasiga o'tib ketdi. Hamma narsa qo'ldan keladi o'zi. Qurilish bo'limida stroyka. Stroyka, montajmi, boshqasimi, qoqishmi, hamma narsani qiladi shu vaqtgacha. Pensiyadan chiqqandan keyin ham kerak bo'lib qolsa pul. Cho'q bor birovda uyida shisha kesib ish qo'yamadi ya. Nima qo'yamdi, pul to'lib kelaveradi. Bugun mana otaxon sizga Alloh o'zi sog'lig, salomatlik bersin. Ustanovda mana sizlarga shu ko'rmaganlar bo'lib ketsin. Xudo xolisi mana bu turimizdan, shifokorimizdan Xudo xolisi mumkin ishni yetkazsidan keyin Alloh oyoq qo'llar ishlar o'z joyiga tushib, harakatni boshlaydi deyapti. Endi Allohdan so'raymiz. Shirin qaror bo'lsin sizga. Sizlarga ham rahmat, sog'lig'ingizlar. Mayli, namazsan bizga telefon orqali karta nomeringizni bersanglar. Biz mana ijtimoiy tarmoqlar kuzatib turgan kelganlarimizni sizlarni videolaringizni tayyorlab sizlarni o'zingizlarning kartalaringizni qo'yib beramiz. Mana Samarqandda rosa ko'p murabbat ishi safi vatandoshlarimiz qo'llaridan kelgancha yordam bersalar ajab emas. Endi 4-nji onga kelganda Alloh kishini ham qalblariga ozgina bo'lsa ham rahmat shafqat o'zi solsin. Kishini ham biz biror narsa deya olmaymiz. Suhbat ham qila olmaydi. Agar advokatlar bo'lsa, mana advokatlarga bo'shagan paytlarda telefon qilsalar, yana suhbat qilib, qolganini sizlarsiz, yana mana shu gaplashib olsak, videoni ostiga qo'yib qo'yamiz.